Jasmina trans prezidentga hamda prezident qiziga, ya'ni Saida Mirziyoyevaga murojaat qildi. Saida opa, iltimos sizdan, vot yedinstvo, vot men judayam qattiq sizga nadeyitsa qilib iltimos qilyapman. Menga pasport olishga yordam bermasangiz, o'zingiz menga hech kim yordam bera olmayapti. O'zbekiston fuqaroligini olmoqchi bo'lgan Jasmina trans ko'plab insonlarni muhokama qilmaslik, hattoki blogerlikni tashlashni ham ilgari surgan. Обещаю, что мен унака пропаганда қилиб юриб, интернетлардан ҳам ҳама жойдан секин-секин кетишга ваъда бераман. Санъаткор Дилора Ниёзова ҳам интернет тармоқларидан зериккани ва Jasmina trans ответига нисбатан ўз фикрларини билдириб ўтди. Инстаграмга ҳам, Ютубга ҳам киришга шунга қўрқиб қолдим, деди. Боя яна қизишиб кетдим, боя ўша Jasminami ким шу чиқиб гапирган экан, менга юбошди, мен ҳам чиқиб кетди. Дилдора опа, bo'ldi endi, qo'ying, yo'qating, ketdim u kal o'lgur ketsin. Aziz yurtdoshlar, bu videoga nafaqat Jasmina trans, balki san'atkorlar, sizlar ham fikr bildirishga egasiz. Kommentariya qismi siz uchun ochiq qoldiraman. Agar qo'rqmasangiz, albatta bemalol ikki og'iz fikr yozasiz degan umiddaman. Jasmina transga O'zbekiston fuqarolik pasportini bergani yaxshimi yoki yo'q? Buni ham kommentarda kutib qolamiz. Malol kelmasa bir dona like bosasiz degan umiddaman. Biz esa videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, Jasmina trans ismli transgender, ya'ni O'zbekiston fuqarosi, adashmasam Samarqanddan bo'lgan Jasmina trans prezidentning qizi, ya'ni Saida Mirziyoyevaga murojaat bilan yuzlandi. Murojaatidagi fikrlar shundaki, u O'zbekiston fuqarolik pasportini olmoqchi va yoshi 40 dan o'tganini iddao qilmoqda. Kelinglar murojaatni dastavval birgalikda tomosha qilsak. Bir iltimosim bor, bu Shavkat Mirziyoyevga emas, qiziga. Bitta iltimosim bor. Saida opa, iltimos sizdan. Вот единство, вот мен judayam qattiq sizga nadeyitsa qilib iltimos qilyapman. Menga pasport olishga yordam bermasangiz, o'zingiz menga hech kim yordam bera olmayapti. Shuncha pulim ketdi, shuncha vaqtim ketdi. Har doim boraman, har joyda yalinaman, iltimos qilaman. Men uje 40 ga kiryapman. Qaytishdi umuman iloji yo'q orqaga, lekin men обещаю, что мен унака пропаганда қилиб юриб, интернетлардан ҳам ҳама жойдан секин-секин кетишга ваъда бераман. И ҳеч кимда там йўлдан уриб, бироларда унака қилиб, уруж-жанжал қилиб юрадиган одам эмасман. Менга женский паспорт керак, полностью операция қилиш учун. Я хочу полноценно узуми чувствовать қилишни хоҳлайман. Ҳар битта аэропортда ҳар ўтганимда 5 соатлик тушунтиришдан реально чарчадим. Мен там пул тўлаб, там этот коррупцияни кўпайтириш учун бирога пул тўлаб паспорт қилмоқчи эмасман. Мен ҳар доим айтаман, мени паспортим законный бўлишини хоҳлайман. Хоҳласа суд орқали, хоҳласа там справка орқали мени ҳама комиссиядан ўтган переориентировался женский пол деган справкаларим бор. Hamma yo'g'im qo'limda. Iltimos Saida opa, siz yordam bermasangiz, ko'ryapmanki, hech kim yordam bermayapti. Men pul berishni xohlamayman birovga. Pul ber degan odamga pul bermasdan ham kutdim. O'zingiz yordam bermasangiz, hech kim menga yordam bera olmayapti. Men hayotimni prosta точка qo'ymoqchiman. Mana этот bunaqa trans hayotga точка qo'ymoqchiman. Dekabrga yaqin agar pasport ololsam, operatsiya qildirib татуировкаларда удалит қилдириб, иложи бўлса шу кўзга ташланмасдан юришга ҳаракат қилиш ниятим бор. Умид қиламизки, как бы илтимосингиз. Чарчадим просто, Искандар ака. Просто қаридим, мен ҳам 40 га кирияпман. Хочу этого ўлиган бир жойдан чиқиб қолса, вой, неопределённый пол деб ёзиб қўйлар дейишини хоҳламайман. Лекин қонунан бу нарса мумкинми? Менда комиссиядан ўтганман мен уже. Qonundan qonunga zid ish qanday yo'q. Hamma olib yuribdi-ku, meni nima yerdan chiqqan qo'ziqorim manmi? Hamma olib yuribdi-ku, hamma meni dugonalarimda даже emchagi yo'q, volosaty erkaklarda ham женский pasport bor. Men просто законно olmoqchiman, ular pul to'lab olgandir. Men просто законно olmoqchiman. Ertaga men yashirinib yurishni xohlamayman. Sababi nima deyapti u? Aktazrat. Nega? Ertaga gapirishni boshlaydi deyapti. Этого инстаграмга кириб гапиришни бошлайди бу деяпти. Хоҳлайман гапиришни. Мана мени давлатим поддерживать қилиб паспорт берди. Мана этого операция қилдирган кетиппан, голосовый связкаларни ўзгартиряпман деб фахрланишни хоҳлайман. Нима яшириб юришим керак? Нимага мен $5000 тўлаб паспорт қилдиришим керак?
Менде справкаларым болмаганда ҳам бошқа гап эди, майли, яширинча қилдирсам. Менде комиссияларым бор, кўтариб юриб, чарчаб кетдим. Ҳар Ўзбекистонга борганда кўтариб бораман, Искандар ака. Ҳар Ўзбекистонга борганда кўтариб бораман, илтимос у ерда, илтимос бу ерда, 1000 доллар унга, 2000 доллар бунга, чарчадим кидак бўлаўриб ҳамма жойда. 1000 доллар ташлаб берсин, эртага уже анақа қиламиз, мана қиламиз. Йўқ дедим, мен пул бермайман дедим. Менде ҳамма йўқ бор. Закон орқали бўладиган бўлса, майли дедим. Майли, мен Ўзбекистонда тайёрман анақа қилишга. Комиссиядан яна бир марта ўтишга ҳам тайёрман Ўзбекистонда. Шуни қилиб берсин. Комиссиялар борма ҳу? Конечно. Эндокринологлар бор-ку. Но Искандар ака уни комиссияни психиатрлар ўтказди. Если психиатрда жичча малейший сомнение бўладиган бўлса, қилиб бермайди. Oxirgi postimga iltimos, prezidentimizning qizini отмечать qilib qo'yinglar, iltimos, poddeshka qilib yuboringlar, maksimalni repost qilib. Уже charchadim, boshqa vaqt ko'rmasdan shu obrashenyani qildim. Charchab ketdim, har bitta aeroportda 5 soat, 10 soat, 18 soat o'tirib, tushuntirishdan charchadim. Nimaga men bunaqa vaqlijo? Почему женский паспорт не получаю? Men orqaga qaytmayman уже, iloji yo'q orqaga qaytishda. Мен оғыл болып болып кеттім, паспортым оғыл болып жақы берілер демеймін. Алмаштыр берісім менге паспортымы. Илтимосым бар, Шавкат Мирзиёев кемес, қызыға, дейді, илтимосым бар. Сайдапа, илтимос сіздан, единств, мен жүдем қаттық сізге надеяться қылып илтимос қылеппан. Шүнші адам мені падеше қыладып, хичам ойламағандым, көтті рахмат. Просто... даже oddiy gostinitsaga ham kirgan uyaladigan bo'lib qoldim, aeroportga kirgan ham uyaladigan bo'lib qoldim, hamma bir-biriga qarab pichillaydi, 40 ga kirib ham qo'rlanib yuribman, 40 ga kirib ham 18 soat u yerda, 18 soat bu yerda ko'chaga chiqsam ham o'tib ketayotganda militsiyalar o'tsa qo'rqaman, hozir so'raydi pasportimni. Ko'rib bir-birini pichillashib ustimdan kuladi. Erkak ekan 40 ga kirdim men uje qaytishdi iloji yo'q. Iltimos shu pasportimni iltimos men sizlardan mol dunyo so'rayotganim yo'q. Menga uyqu beringlar deyotganim yo'q. Borib olib yotib olayotganim yo'q. Menga pul beringlar, menga yordam beringlar deb. Просто bitta odamni baxtli qilib bir dona pasport, bir dona shu pasportni so'rayapman. Men qaytmayman-ku orqaga, erkak bo'lib ketmayman-ku, ertaga o'lib qolsam, biror joyda o'ligimni neizvestniy pol deb отмечать qilib qo'yadi. Ahvolini qara deydi. Men просто shuncha poddeshka bo'ladi deb hech ham o'ylamagandim. Men uy so'ramayapman, pul beringlar demayapman, yo bo'lmasa yordam beringlar puldan demayapman, tilamchilik qilayotganim yo'q ba'zi birlarga o'xshab. Просто pasport qilib beringlar, uyalyapman, ko'chada yurgan, aeroportlardan o'tgan, uyalib ketyapman, chidolmayapman, o'sha 18 soat, 20 soat turgan aeroportda chidolmayapman. 40 ga kiryapman, men 40 yoshimda ham yalinib, ustimdan kulib, bilay. Kap ketdi odam bo'lsa ham qara ko't ekan, qara erkak ekan, pasportda erkak ekan deyishlardan charchadim. Bitta yordam shu. Bitta dona pasport xolos men sizlardan bo'ylik. Uy, biror narsa, mol dunyo so'ramayapman. Shu bitta dona pasport desanglar bo'ldi, mendan baxtli odam bo'lmaydi. Yedinsuni orzuim shu pasport qo'limga ushlash. Shuncha odam padisha qilayotganiga mingdan ming rahmat, конечно. Slabiyligimni ko'rsatgim kelmaydi. Bu pasportsiz meni qo'lim qabutda boylangandek hech narsaga erisha olmayapman, hech narsa qila olmayapman, yo uy ola olmayapman, yo prava ola olmayapman, yo mashina ola olmayapman, hech narsa erisha olmayapman, qabutda pulim bor, qabutda dvijeniye yo'q, prosta yo'q, hech narsa yo'q. Qonuniy qilsang qamaydi. Qonundan qilaman sen bermaydi. Nima qilsang bo'ladi? Bilmayman nima qilsa bo'ladi. Hech narsa qila olmayapman. Hech narsa boshim qotib qoldi. Qaysi toqqa boshim urishdi bilmayman. Ham o'g'an dugonalarim, ota-onasi bor. Borib 2 soat yig'lab berishsa beryapti. Men hech kimim yo'q orqamdan boradigan.
meni poddeshi qilib oldi billa borib men bilan operatsiya hech kimim yo'q. Hamma dugonam ota-onasi billa boryapti, yig'lab berishyapti, 2 soat qo'l berishyapti qo'liga pasport. Meni hech kimim yo'q. Hozir o'tiribman, o'ylanib Turkiyaga borib, golosovoy svesk operatsiya qildirmoqchiman. Keyin o'ylab ko'ringlar nima bo'ladi. Мужской паспорт и женский голос. Как я буду потом ходить? Вообще будет пиздец? Ладно, сейчас мужским голосом, ладно, так 18-19 часов держит. Он всякий салат, ермазал уже обтрушит. Агар женский голос, то и мужской паспорт умден. Мы были аргенды, да? Хищ нарза халал мэппан, хищ нарза, ичка на операциям халал мэппан. Хьяным нан кеген уже мужским паспортом ваше пиздец болады. Мен просто 50 сауат кеп кетсам керек. Шок болып, хаммаге көрсатып чықмагенче мен. Жүддем көп адам яз япты да, Қазақстаннан, Қырғызстаннан, Таджикистандан. Бізді дейді, без проблем депті. Без проблем бер япты хаммаге дейді. Мен хаммаге берсін деме яппам. У меня гендерная дисфория. Я столько лет живу в женском обличье. Я больше живу в женском обличье, чем в мужском. Я просто прошу. Қазақстанда справка, кесіз бері апты, беймала. Таджикистанда справки көтеріп, кесіз бері апты, беймала. Брос порам қымай апты. Қырғызстанда справки көтеріп, келіпсіз бері апты. И все, проблема никаких нет. Олимпиадада Имани Халиф деген трансгендер қызларды командасынан шығып, бокста қатынасқан екен, бір қыз зарбаларға шыдай алмастан откас қыпты бірінші раундта жоқ. Шунға айтыпты, мен шықаймын, мен боксқа шықай, мені шығарыңдар. Шу этот Имани Халиф білан трансгендер қызларды томонадан транссексуалка, короче, қызлар томонына боксқа шығыпты екен. Короче, олимпиадада ютты бірінші раундта ол қыз отказ қылды. Қыдымыз тоғыз зарбазыға шыдай алмапты. Оғыл бала бап, оғыр бала да. Мен трансгендер болғаны бұл. Өткен сафарға олимпиадада ем, оны тестостероны көплігі үшін ғалабаны алып қойшы оды. Бұл сафар енді берішіпті мұны ғалабаны. Шүлі үшін мен сіларға айтып, әнді мән дейсілер, мен шықаймы боксқа? Шықаман, шық десе шықаман, реально. Вот я вам говорю. Шықаймы? Тұраны трансгендерлер шықыпты олимпиадаға. Kanalga albatta obuna bo'ling deb iltimos qilgan bo'lardim, chunki bu kanal sizlarga hali ko'p xizmat qiladi. Bu hammasi ham emas. Internet tarmoqlarida xabaringiz bo'lsa kerak, Dildora Niyozova ismli san'atkorning hayoti juda ko'p muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Ha, Botir Qodirov mavzusi endigina tugagan edi, endi esa Dildora Niyozovani muammosi boshlandi. Bunga sabab uning turmush o'rtog'i va uning ikkinchi ayoli deb aytilmoqda. Xo'p, bu haqida ko'p video qo'ymayman, sizlarga to'g'ridan-to'g'ri oxirgi videosini taqdim etmoqchiman. O'sha videoda Jasmina Trans atveti va unga nisbatan san'atkorning ham fikri. Marhamat. Instagramga ham, YouTubega ham kirishga shuna qo'rqib qoldim dedi-yu. Boya yana qizishib ketdim. Boya o'sha Jasminami kim shu chiqib gapirgan ekan, menga yuborishdi, miyamga chiqib ketdi. Dildora opa, bo'ldi endi, qo'ying, yo'qating, ketdim u kal ulgur ketsin. Nima qilasiz g'amtashishga bog'lanib, baxtli hayot kechiring, erkak qurib qoptimi? Yugur, yoring xafa qilding yoringni, deb o'zga aytgan ekansiz-da. Bo'lmadi buncha zolim, ko'rmaysanmi ahvolim? Ko'nglimni olishga ulgur. Men o'ylamanki, shikarni ayoldan erkak ketib qolmasa kerak. Енді иғылап, ғам ташушке боғыланып, қар күні ерескесі иғылап, сіз мен қиғансыз менге, деген бұл сіз қочкен, нәмі елар ағырып, опа. O'zini ustab kuladigan ayol bo'lsa. Ming marta eshitgandan ko'ra bir marta gapirgan yaxshi. Aziz yurtdoshlar, siz ham ikki og'iz fikrni kommentariyga qo'rqmasdan yozasiz degan umiddaman. Sizlar bilan esa men Muhammad Jomadiyev bo'ldi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Ushbu videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun biz jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Boshqa videolarda ham faol qatnashib, o'z izohingizni yozishingiz uchun yonboshda chiqqan ikki videodan biriga bosib, uni ham to'liq ko'rishingizni iltimos qilamiz. Siz Maksimativ kanalida edingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.